Rivoyat qilishlaricha, odamzod dunyoga kelganda jumlai jonzotlarga umr tarqatilayotganda odamzodga 25 yil umr ajratilgan ekan. Mana Alloh kechirsin, agar mabodo shu rivoyatda so'zlarim noo'rin bo'lsa, shunda odamzodni chaqirib so'ragan ekanlar, 25 yil umr berdim, senga ma'qulmi desa, odamzod noligan ekan, 25 yil bu juda ham qisqa umr-ku deganida, hozir bir amallarimiz deb odamzod hayvonlarga murojaat qilib, eshak degan jonzotni oldilariga chaqirib, senga 40 yil umr berganman desa, eshak so'ragan ekan, meni vazifam nima? Seni vazifang odamzodni uyda xizmatini qilasan, og'ir yuklarni tashiysan, molxonada yotasan, yemak bersa yeysan, ichmakka bersa ichasan, uydagi halol luqma bo'lgan sigirlardan, ho'kizlardan, qo'ylardan ortib qolgan ovqatlarni oldinga tashlaysan, yeysan desa, eshak degan hayvon nola qilgan ekan, yo'q, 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 bunaqa azobli umr menga kerak emas. Yarmini oling deganda 20 yil eshak degan hayvon umrini olib odamzodga qo'shib, yoshini 45 ga chiqazib qo'ygan ekanlar. Yana nolibdi, bu umr kam, dunyo go'zal, yashash undan go'zal deganlarida it degan hayvondan senga 40 yil umr berdim, vazifang uyni qo'riqlaysan, yugurasan, yelasan, kechalari uyqu yo'q senda, uyni qo'riqlab chiqasan qorong'i oqshomda, darvozani oldida yotasan desa, it noligan ekan, menga bunaqa umrda nima keragi bor, yarmini oling, roziman deganlarida it umridan yarmini olib odamzodga qo'shgan ekan. 65 bahor senga yetarlimi deganlarida odamzod yana noligan ekan, iloji bo'lsa yana qo'shing desalar, maymun degan maxluq ko'rinib qolibdi. Senga 40 yil umr berdim, vazifang daraxtdan daraxtga sakraysan, odamlarga tomosha ko'rsatasan, masxara bo'lasan deganlarda maymun dod deb yuborgan ekan, yo'q, bunaqa hayot kerak emas, umrimni yarmini oling desalar, maymun umrini yarmini olib odamzodga qo'shib keyin aytgan ekanlar, ey inson, 20 yoshinggacha o'zing uchun yashasang, 23 yoshlaringda uylansang, shirin shakar farzand ko'rganingda 26 yoshingdan senga eshakning hayoti boshlanar ekan. Qo'pol qilib aytganda eshakday yugurib, topgan tutganingni uyingga tashiysan, bolam chaqam deb yugurasan, ko'z ochib yumguncha 20 yil davring o'tib ketib qolar ekan. 45 ga kirganingda bolalaringni ham yoshi 20 ga, 18 ga kirib qolganda itga o'xshab bolalarimizga hururkanmiz, hoy bolam u yoqqa borma, hoy kech kelmagin, hoy bolam yaxshiga yondoshgin, yomondan begona bo'lgin deb farzandlarimizga itday hakkillab orqasidan qolaverarkanmiz. Mana yoshimiz 65 ga kirganda farzandlarimizga insof va tofiq bersa, rohat farog'atda, agar farzandimiz noqobil bo'lsa, maymun misol masxara bo'lib yasharkanmiz.